بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlerini okuşa devam etmemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbana eterken sözü de devam etti. Ey insanlar, elbette ayarlarınızın sizlerinin üstünüzde hakları var. Albatta sizlarning ham ularning ustlarida haqlaringiz bor. Sizlar uchun ularning zimmasida siz yomon ko'rgan biron kishiga to'shaklaringizni bostirmaslik majburiyati bor. Fahsh qilmasliklari lozim. Agar ular sizlarga itoat qilmasalar, Alloh sizlarga ularga nasihat qilishga, ularni tark qilishingizga va achitmaydigan qilib urishingizga izin berdi dedi. Mana ayol kishi agar eriga itoatsizlik qiladigan bo'lsa, nasihat qiladi. Agar nasihat kor qilmasa, joyini boshqa qiladi. Agar shunda ham agar bu itoatsizlikdan qaytmaydigan bo'lsa, ozor bermaydigan, achitmaydigan qilib uriladi. Ulamolar mana shu so'zni ta'rif etadiki, misvakka o'xshagan narsa bilan uradi deydi. Ya'ni maqsad bu urishlikdan maqsad unga bir aziyat berish, bir jarohat yetkazishlik emas. Mana shu misvak bilan urushlikdan ma'no shuki, xotin, ya'ni to'g'ri yo'lga qayt, insofga kel. Agar shunday qilmaydigan bo'lsang, buni bu yerga faqat taloq qoldi. Degan ma'noni bildirishlik uchun urushlik deganda faqatgina misvakka o'xshagan narsa bilan bir urushlik aytilinadi. Islomga ayib qo'yadigan kishilar mana shu o'rinda mana ayol kishini urushlikka ruxsat berilgan islomda deb turib, bu ma'noni noto'g'ri tushunishadi, noto'g'ri bir talqin qilishadi. Demak, urushlikdan maqsad bu jonini ochishlik, ozor berishlik emas, balki unga, ya'ni xatarli chiziqqa kelib qolding degan narsani bildirib qo'yishlik xolos. Payg'ambarimiz davom etdilar, agar ular itoatsizlikni tark qilsalar, ular uchun sizning zimmangizda ma'ruf yo'l bilan rizqlari va kiyimlari majburiyati bor. Agar insofga qaytadigan bo'lsa, itoatsizlikdan bosh tortsa, avvalgi qilgan xayriyat yana davom etib ketishi kerak. Zero, siz ularni Allohning omonati bilan oldingiz. Ularning farzlarini Allohning kalimasi ila halol qilib oldingiz. Ayollar xususida Allohdan taqvo qilinglar, ularga yaxshi muomala qilinglar. Hajjatul Vado'da payg'ambarimiz bunchalik katta adadlik musulmonlar bilan jamlanyapti, oxirgi marta jamlanyapti. Mana shu o'rinda ayollarga qanday muomala qilishlik kerakligini payg'ambarimiz ta'lim berdi. Ya'ni muhim mavzulardan. Ayollarga yaxshi muomala qilishlik ayrim odamlar o'ylagandagi bu zaiflikda alomati emas. Payg'ambarimiz aytganlar, "Xoyrukum xoyrukum lil ahliya va ana xoyrukum lil ahliya." Ichilardagi eng yaxshilaringlar oilasiga, ayollariga yaxshi muomala qiladiganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilasiga eng go'zal muomala qilgan kishi bo'lgan. Demak, ayollarga degan payg'ambarimiz faqat karim axloq egalarigina yaxshi muomala qilishadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu oldiga bir odam xalifa bo'lib turgan Umar ibn Xattob. Ayoli erigacha ovozini ko'tarib gapiradigan bo'ladi. Ayolidan shikoyat qilib keladi Umar ibn Xattob oldiga. Umar ibn Xattob eshigini oldiga kelsa, Umarning ayoli Umarga baqirayotgan eshitadi. Ko'rib turib, "Yo Alloh" deydi. Bu hammani qo'rqitayotgan, hammani shunday bir zir titratib turgan Umarda ayoli ham baqirar ekan deb orqasiga qaytib ketyapsa, Umar ibn Xattob chiqib qoladi. "Nimaga keldingiz?" desa, "Ya bo'ldi, ishim bitdi" deydi. "Yo, aytoring, nimaga keldingiz?" deb ilhaq turganda aytadiki, "Men" deydi, "ayolimdan shikoyat qilib kelsam, sizni ayolingiz menikidan ham qattiq gapirar ekan sizga" dedi. "Sizni sabr qilganingizni ko'rib turib, men indamay ketyapman" deganida Umar ibn Xattob aytadiki, "Axir u menga ovqat pishirsa, xizmatimni qilsa, mana shuncha qilgan so'ziga sabr qilmaymanmi" dedi. Demak, ayollarga Umar ibn Xattobdek bo'lsa ham bir erkak sabr qilishligi, unga chiroyli muomala qilishligi lozim bo'lar ekan. Ayni shu kunlarda, ana shu zamonimizda shu tarbiya qizlarga ham, bolalarga ham berilmaganligi uchun yangi qurilayotgan oilalarda ko'plarini ajrashib ketayotganligini ko'rasiz. Qarasiz, bittasi bitta gapdan qolmagan. Demak, erkak kishi, musulmon erkak kishi ayollariga lutf bilan muomala qilishligi lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz xutbasida davom ettilar: "Ey odamlar, albatta mu'minlar birodardirlar.
bir mo'minning boshqa mo'minga moli agar rozi bo'lmasa harom bo'ladi. Ulamolar aytadi, agar bitta misvakka o'xshagan narsasini norozi qilib oladigan bo'lsa ham harom bo'ladi. Chunki o'ziniki bo'lmagan narsadan musulmon odam nihoyatda taqvo qilishli kerak. Payg'ambarimiz oxirgi aytayotgan xutbasida mana shu narsani ta'kidlab aytibdi. Misvogini ham rozi qilib olishli kerak. Payg'ambarimiz davom ettilar. Ogoh bo'lingiz. Yetkizdimmi? Parvardigor o'zing guvoh bo'lgaysan. Mendan keyin dedi payg'ambarimiz. Bir-birlaringizga qilich uradigan kofir bo'lib ketmanglar. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqoba ba'd. Mendan keyin biringlar biringlarni bo'yninglarga qilich uradigan kofir yalanib ketmanglar dedi. Ya'ni musulmon musulmonga qilich ko'tarmasin dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Dar haqiqat men sizlarga bir narsani qoldirdimki, agar uni mahkam ushlasangiz hech qachon adashmaysizlar. U Allohning kitobi. Ogoh bo'lingiz, yetkazdimmi? Parvardigor o'zing guvoh bo'lgaysan. Ey odamlar, albatta Robbingiz yagonadir. Albatta otangiz birdir. Barchangiz odamdansiz, odam esa tuproqdandir. Allohning huzurida eng hurmatliringiz taqvodorroqlaringiz. Arabiyning ajamiydan afzalligi yo'q, faqatgina taqvo bilan dedi. Ya'ni bir insonni qaysi millat vakili bo'lishligi uni aziz yoki xorligini belgilamaydi. Arabni arab bo'lmagan kishilarda hech qanday afzalligi yo'q oldida. Faqatgina taqvo bilan qaysi millat vakili bo'lishligidan qat'i nazar Allohdan ko'proq qo'rqayaptimi? Shu odam Allohga aziz. Siz bilan bizni bitta shu narsa tashvishga solish kerak. Allohning huzurida men azizmikanman? Alloh meni hurmatli deb sanarmikan? Mana shu narsa bizni qiziqtirsin. Boshqa azizlikni istashlik kerak emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam millatchilikni islomda yo'q ekanligi mana shu xutbasida siz bilan bizga ma'lum qildi. Ogoh bo'lingiz. Yetkazdimmi? Parvardigor o'zing guvoh bo'lgaysan. Shu yerda hozir bo'lganlar hozir bo'lmaganlarga yetkazsin. Zero ba'zi yetkazuvchilar bo'ladiki, o'zidan ko'ra yaxshiroq anglaydigan kishilar yetkazadilar. Ey odamlar, Alloh taolo har bir merosxo'rga merosdagi nasibasini o'lchab taqsim qilib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu o'rinda shariatning hamma hukmlarini emas, ayrim hukmlarini bayon qildiki, shu ayrim hukmlariga insonlar parvo qilmay, beparvo bo'ladida, keyin fasod tarqaydi. Demak, ayrim shariy hukmlarni payg'ambarimiz mana shu joyda bayon qildi. Ey odamlar, Alloh har bir merosxo'rga merosdagi nasibasini o'lchab taqsim qilib berdi. Uning 3dan 1dan ortig'ini vasiyat qilish mumkin emas dedi payg'ambarimiz. Ya'ni bir odam o'zidan qolayotgan merosni kimgadir vasiyat qilmoqchi bo'lsa, haqqi bor. Faqat bu merosni 3dan 1niga vasiyat qila oladi. Qolganini qolgan merosxo'rlarga taqsim qilinadi. So'ngra payg'ambarimiz davom ettirdilar. Kim o'zining otasidan boshqaga nisbat qilsa, o'zining mavlosidan boshqani mavlo qilib olsa. Mavlo degani bu masalan Abu Huzayfa roziyallohu anhu Salim roziyallohu anhuni ozod qilgan. Abu Huzayfa Salimni ozod qilgan. Shuning uchun Salim Abu Huzayfaning mavlosi deyilardi. Endi kim qaysi kishi o'zini mavlosi bo'lmagan kishiga mavlolikni da'vo qiladigan bo'lsa, biz unga Allohning farishtalarning va odamlarning hammalarini la'nati bo'ladi. Uning sarfi ham, adli ham qabul qilinmaydi. Ey odamlar, mendan so'ng payg'ambar yo'qdir. Sizlardan so'ng boshqa ummat yo'qdir. Bas Robbingizga ibodat qilingiz, 5 vaqt namozni o'qingiz, 1 oy ro'zangizni tutingiz, mollaringizning zakotini ko'ngildan chiqarib ado qilingiz. Robbingizning baytini haj qilingiz, boshliqlaringizga itoat qilingiz, Robbingizning jannatiga daxil bo'lasiz. Payg'ambarimiz davom etdi. Sizlar men haqimda so'rarasizlar. O'shanda nima deb javob berasizlar? Musulmonlar, albatta yetkizganingizga, ado etganingizga va nasihat qilganingizga guvohlik beramiz deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rsatkich barmoqlarini osmonga ko'tarib, so'ngra u bilan odamlarga ishora qilib, 3 bor Parvardigor o'zing guvoh bo'l, Parvardigor o'zing guvoh bo'l, Parvardigor o'zing guvoh bo'l dedi.
Payg'ambarimiz yelkasidagi omonatni yetkizdi va Parvardigorini bunga guvoh qildi. 63 yillik umrida 23 yil payg'ambar bo'lgan bo'lsa, 23 yillik mehnatini payg'ambarimiz nihoyasiga yetkazyapti. Shu bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xutbasini nihoyasiga yetkazdi. Ulamolar aytadi, ayrimlari mana shu o'rinda deydi, ayrimlari boshqa o'rinda al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islamu dina oyati nozil bo'ldi. Bugun sizlarga diningizni komil qildim. Ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din qilib tanladim. Inna dina indallohi al-islam. Allohning huzurida faqatgina haq din bu islom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haj qildi. 10-chi hijriy yil nihoyasiga yetdi. Shu haj bilan islom komil bo'ldi. Vahiyga hojat qolmadi. Islom komil bo'ldi, vahiy to'xtadi, shariat to'liq bo'ldi, Qur'on komil bo'ldi. Hajdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga qaytib keldi. Mana endi hijriy 11-chi yilga o'tdik. Nabi sallallohu alayhi vasallam Muharram oyida Madinaga yetib keldi. Safar oyida payg'ambarimiz qo'shin tayyorlashlikka buyurdi. Chunki Rum bilan bo'lgan ish hali nihoyasiga yetmagan edi. Rumga va G'assonga qarshi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'shin tayyorlashlikka buyurdi va bu qo'shin Falastindagi Balqoga borishligi kerak. Mana shu qo'shinga payg'ambarimiz Usomat ibn Zayd roziyallohu anhuni amir qilib tayinladi. Mana shu paytda Usomo roziyallohu anhu yoshi 18 yoki 20 edi. 18 yoshli yigitni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kibor sahobalarni oddiy askar bo'lgan qo'shinga amir qilib tayinladi. 18 yosh. Musulmonlar mana shu qo'shin bilan chiqishlikka tayyorgarlik ko'rishni boshlashdi. Tunlarni birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining ozod qilgan qullaridan, mavlolaridan Abu Muayhiba roziyallohu anhuga men Baqiyga chiqmoqchiman dedi. Baqiy bilasizlar, mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidining oldidagi qabriston. Men Baqiyni ziyorat qilmoqchiman. Uning ahliga istig'for etmoqchiman dedi. Abu Muayhiba roziyallohu anhu hamrohligida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Baqiy qabristoniga chiqdi. So'ngra u qabristonni ahlidan bo'lgan musulmonlarning haqlariga duo qildi. So'ngra Abu Muayhibaga qarab turib, "Ey Abu Muayhiba" dedi. "Aqbalatil fitan. Fitnalar keladi" dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabriston tomonga o'girilib turib, qabriston ahlilariga qarab, "Sizlarning turgan hollaringiz xush bo'lsin. Biri boshqasini tortib keladigan fitnalar bostirib kelmoqda" dedi. Ya'ni shunday bir fitnalar bo'ladiki, qabrda yotganlar bu fitnadan omonda, ularning holati xush bo'lsin ularga dedi. So'ngra payg'ambarimiz "Ey Abu Muayhiba" dedi. "Menga ixtiyor berildi" dedi. Dunyo xazinalari va unda abadiy qolib, keyin jannatga kirishlik yoki Robbimning huzurini tanlab jannatga ketishlik dedi. Hozir payg'ambarimiz tanlaydi. Birinchi ixtiyor. Dunyoda hamma xazinalar payg'ambarimizning qo'lida bo'ladi. Abadiy yashaydi qiyomatgacha, keyin jannatga kiradi. Ikkinchi taklif, Robbisining huzurini hozir tanlaydi, keyin jannatga kiradi. Payg'ambarimiz aytganlar, har bir payg'ambarga dunyodan ketishligida ixtiyor berilgan. Qolasizmi, ketasizmi? Ajib, hech qaysi payg'ambar tanlamagan ekan dunyoda qolishdi. Abu Muayhiba roziyallohu anhu "Ya Rasululloh, bizni tanlang bizni" degan ekan. Ya'ni biz bilan qoling degan ekan. Modomiki dunyo xazinalari qo'lingizda bo'lsa, hukm qo'lingizda bo'lsa, qiyomatgacha yashasangiz, keyin yana jannatga kiradigan bo'lsangiz, bundan katta qanaqa xayriyat bor? Bizni tanlang ya Rasululloh, biz bilan qoling degan ekan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu oxiratni ixtiyor qilishligi bilan, oxiratni ixtiyor qildi payg'ambarimiz. Shu bilan ham siz bilan bizga dars berdi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q" dedi. "Bal liqo robbi val jannat" dedi. Robbimga yo'liqish va jannatni dedi payg'ambarimiz tanladi. Rasulullohning qalbi Alloh azza va jallaning muhabbati bilan to'lib toshgan edi. Agar siz bilan bizga buni ixtiyor bersa nima qilardi ekan?
qalbi Allohning muhabbati bilan, unga bo'lgan shavq bilan to'lgan kishi bu narsalarni bittasiga qaramaydi. Bu narsalarda qadri bo'lmaydi. Qalbi haqiqiy Allohning muhabbati bilan to'lgan kishi dunyodan tezroq ketishligini kutadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotni tanlashligi bilan siz bilan bizga ta'lim beryaptiki, ey ummat, agar sizlarga dunyoda abadiy qolishlik, dunyo xazinalari, keyin jannat taklif qilganda ham ketishlikni ixtiyor qilaveringlar, deyapti. Bizga-yu bunaqa taklif bo'lmaydi. Agar shunaqa bo'lganda ham oxirat yaxshiroq. Walal akhiratu khayrun laka minal ula. Ey Muhammad alayhisalom, oxirat bu dunyodan sizga yaxshiroq. Walal akhiratu khayrun va abqa. Oxirat ham yaxshiroq, ham boqiyroq, deyapti Alloh taolo. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafoti ham siz bilan bizga dars bo'ldiki, shunaqa ixtiyor bizga berilganda ham biz oxiratni tanlashligimiz kerak bo'ladi. To'g'rida, birodarlar, 100 yildan avval, 100 yil avval bu yerda o'tirganlardan kim bor edi? 100 yildan keyin shu yerda o'tirganlardan birortamiz qolamizmi? Bir kelib ketadigan odamlar ekanmiz-da. Nimani olib ketamiz o'zimiz bilan? Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.